Buxoroda birovlarga moddiy zarar yetkazgan yana bir guruh shaxslar haqida gapirmoqchimiz. Ular sun'iy yo'ldoshlar orqali sug'oriladigan yerlarni aniqlashgan, bu joyda suv motorlari va transformatorlar bor deb aniq manzilni bilishgan va o'g'irlik qilishgan. 1989-yil Samarqand viloyati Pastarg'om tumanida tug'ilgan muqaddam bir necha marta sudlangan fuqaro o'zi kabi bekorchilardan bir jinoiy guruh tuzadi. Dastlab 3-4 kishidan iborat jinoiy guruh a'zolari mobil telefondagi sun'iy yo'ldosh orqali sug'orishga mo'ljallangan maydonlarning lokatsiya ro'yxatini tuzishadi. Aynan mana shunday joylarda qarovsiz qolgan uskunalarni o'g'irlab Toshkent viloyatiga sotib yuborishadi. Birinchi o'g'rilik esa Kogon tumani Kogon mahallasidan boshlanadi. Aynan shu yerdagi fermer xo'jaligiga tegishli bo'lgan bahosi 11,5 million so'm transformatorni yashirin ravishda o'g'irlab ketishadi. Shu kuni soat taxminan 22:00 da G'ijduvon tumani Xavzak mahallasida joylashgan fermer xo'jaligiga tegishli bo'lgan bahosi 26 million so'mlik sun'iy sug'orish moslamasi, dvigateli va pompasini ham yashirin ravishda o'g'irlashadi. Ovi baroradan kelganidan ilhomlangan jinoiy sheriklar shu kunning o'zida 3-chi o'g'irlikka ham qo'l urishadi. Vobkent tumani Mo'minobod mahallasida joylashgan dala maydonida bo'lgan 27 million so'mga yaqin bir dona sun'iy sug'orish moslamasi, nasos jamlanmasini o'g'irlab olib ketishadi. Ushbu harakatlarni ertasi kuni ham davom ettirishib, Vobkent tumani Xalach mahallasida joylashgan fermer xo'jaligi dala maydonida bo'lgan 23 million so'mlik bir dona nasos jamlanmasi va bahosi 5 million so'mlik elektroshitni ham yashirin ravishda o'g'irlashadi. Ushbu harakatlar yana davom etib, Navoiy viloyati Konimex tumani bilan chegaradosh hududdagi Kutchi massifidan o'g'rilar bahosi 26,5 million so'mlik bo'lgan bir dona transformator, shuningdek bahosi 4 million 200 ming so'm bo'lgan elektr energiyasini o'lchaydigan elektroshitlarni o'g'irlab, takroran jinoyat sodir qilishadi. Qo'lga kiritilgan yirik miqdordagi uskunalarni yuk va yengil avtomashinalarda Toshkent shahrining turli bozorlariga olib kelib sotib yuborishadi. O'g'irlik ortidan topilgan pullar esa sheriklar o'rtasida teng taqsimlanadi. Ayni damda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 4-qismi V bandi bilan jinoyat ishi ochilib, fuqarolarga vaqtinchalik ehtiyot qamoq jazosi qo'llanildi.